Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Bahorgi mahsulotlarimiz yaqin, juda ham qulay tank va chaqmoq modellar ko'rib o'tamiz. Bular ko'rib turganingiz benzinli skuterlarimiz juda ham tejamkor bo'lib, o'rtacha yuqori tezlikni yaxshi ko'radigan akalarimiz va ukalarimiz uchun juda ham mos keladi. Yozgi, kuzgi va bahorgi mahsulotlar uchun доставка va sayohat va oila uchun, o'zingiz uchun juda ham chiroyli qilib ishlangan benzinli skuterlarimiz ko'rishingiz mumkin. Mana tank modelimiz, Hoji Akbarjon, 150 kubli, ya'ni 100 kilometriga 2,5 litr расход qiladigan, o'ta ham oldi orqa жидкость larimizni pul bo'lgan modellarimizdan biri desa ham Juda bo'ladi. ham tejamkor deyishyapti. O'ta ham tejamkor, мощный bo'lgan benzinli motorollerlarimiz, xudo xohlasa. Skuterimiz tank modelimiz deb deyiladi. Mana faralar oldin projektorlargacha qo'yilgan. Xudo xohlasa, mana Redline diskali qilib ishlangan bu tank modelimiz. Ballonlarni ko'rsatib o'taman. O'ta ham широкий bo'lgan, yangicha dizaynerda bo'lgan tank modelimiz. Mana bu yerda audio sistemalarigacha bor, USBlarni ulab bemalol, xudo xohlasa, доставка xizmatlariga chiqishi mumkin. Счёт справка larigacha, dokumentlarigacha yozib beriladi. Tezligi 100 ga chiqadi. 2,5 metr расход qiladi. Mana bu yoq бачок larni yechib olib qo'yishlari mumkin. Mana bu yoqdagi доставка xizmatlarni bu yerda qulflanadi kalitlar. Bu yerda o'zini Sayohatga бачок largacha chiqaman, доставка qilaman va o'zimga olaman deganlar uchun juda ham chiroyli qilib ishlangan. Chiroyli, Ko'rishingiz juda ham mumkin. oldi mana tormozlar magacha qo'yilgan, tormoz sistemalari mana жидкость oldi orqa. Original, barcha xavfsizlik jihozlariga ega tank modelimiz. Narxi O'zbekiston bo'yicha доставка sida 11,5 million so'mdan yetkazib beramiz, xudo xohlasa. 11,5. Bemalol aloqaga chiqishlari mumkin tank modelimiz eng oxirgi modelini. Endi arzon modellar degan mijozlarimizga arzonlari ham bor mana bunaqangi modelimizda, ya'ni narxi 10 million 800 ming so'mdan, bu ham 150 kubli, faqat yon qismida бачок sistemalari yo'q. 100 kilometrga 2,5 metr расход qiladi. Endi mana bu yoqda chaqmoq modelimiz yangicha dastlab xizmatga mo'ljallanganlari keldi. Bu ham Redline ballonni ko'rsatib o'tasiz. Katta широкий ballon bo'ladi tanklarimizni, xudo xohlasa. Narxi 11 million 800 ming so'mda, доставка si ichida O'zbekiston bo'yicha yetkazib beramiz. Endi dizayner ikki xil modelda bo'lsin degan mijozlarimizga mana bunaqangi dizaynerda ham ishlab kelingan tank modelimiz 150 kubli, ya'ni narxi 10 million so'mdan, xudo xohlasa. Ko'rishingiz mumkin, juda ham богатый ko'rinishga ega Доставка bo'lgan xizmatlariga juda ham qulay bo'lgan tank modellarimiz. Mana bu yerda hozir 5 xil modelimiz bor tank modelimizni. Kim nimani xohlasa, mijozlarimiz to'liq Zamin Savdo uz kanalidan bemalol ko'rishlari mumkin. Har bittasini ma'lumotini, xarakteristikasini tashlab beriladi. Barcha расцветка lari mavjud, ko'rishlaringiz mumkin. Kimga qaysi bir qiziq bo'lsa, aloqaga chiqishingiz mumkin bemalol. Доставка O'zi bilan. narxlar ichida, Albatta. oddiy bo'ylab. Kaskalarigacha hamma yo'g'i o'zi bilan bor. Bonuslarga Мигалка sistemalarini ulab olsa, bemalol 3 xil, 4 xil rangda tovlanib yurishlari mumkin. Juda ham chiroyli ko'rsatilgan mana. Hammaga rahmat e'tibor uchun. Pastda aloqa nomerlar qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Vodiy bo'ylab доставка larimiz tekin, narxlar ichida. Boshqa viloyatlarga bo'lsa, kelishamiz narxlarni. Barcha расцветка lari, barcha turidan bor benzinli skuterlarimiz. Rahmat.